Doktor aka, mana hozir yuqorida aytib o'tdingiz, bizda o'sha vaksinatsiya jarayonlari 3 xil vaksina bilan amalga oshirilyapti. Bu demokratiyada ishlab chiqarilgan Sputnik V, O'zbekiston va Xitoy hamkorligida ishlab chiqarilgan vaksina hamda Astrazeneca vaksinalari. Lekin odamlar orasida shunday bir gaplar yuribdiki, Sputnik V yaxshiroq ekan, bunisi uncha yaxshi ta'sir qilmas ekan. Mana shunday bir fikrlarni biz yo'qotishimiz uchun mana shu savolga javob bersangiz, vaksinalar bir xil ta'sir qiladimi yoki haqiqatan ham qaysidir biridadir kuchliroq immunitet shakllanadi antitanachalar yoki kamroq, shu haqida ham gapirib bersangiz. Vaksinalarni ishlab chiqaruvchi korxonalar yoki bo'lmasam tashkilot yoki zavod deymiz, vaksina ishlab chiqaruvchilar tomonidan bugungi kunda ushbu o'rganishlar hali davom etayotgan. Ya'ni Sputnik V vaksinasi bo'yicha ham, AstraZeneca vaksinasi bo'yicha ham, xuddi shuningdek, O'zbek-Xitoy hammualliflikda ishlab chiqarilgan ZFUzvak 2001 vaksinasi bo'yicha ham vaksinani ishlatib yaratilishiga boshqa vaksinalarni 3 yil, 5 yil, hattoki 10 yil vaqt sarflanadi. Chunki qanchalar darajada ko'p vaksina ishlatilishi, shunchalar darajada ushbu vaksina samaradorligini oshirishga, qaysidir komponentlarni yana qo'shishga, qaysidir komponentlarni olib tashlashga va vaksinani tozaligini, shaffofligini, vaksina samaradorligini oshirishga vaqt kerak bo'ladi. Xuddi shuningdek, butun dunyo bugungi kunda mana shu o'rganishlarda, jarayonda, ya'ni ishlab chiqarilgan vaksinani samaradorligi odam organizmiga tushgandan keyin immunitet yoki antitanachalar qancha vaqt mobaynida saqlanib qolishi, qancha darajada titrda yuqori bo'lishi to'g'risida ilmiy izlanishlar, o'rganishlar olib borilmoqda. Shu jumladan O'zbekiston Respublikasida ham mana shu foydalanayotgan 3 ta vaksinani ham o'rganishlar olib borilmoqda. Lekin bir narsani aniq ayta olaman, 3 ta vaksina ham O'zbekiston Respublikasida ishlatilayotgan 3 ta turdagi vaksina, ya'ni AstraZeneca, Ўзбек-Хитой, Спутник V rekombinant vaksinalardir. Ushbu vaksinalar odam organizmiga salbiy ta'sir ko'rsatmaydigan va o'zidan keyin immunitet qoldiradigan, ya'ni immunitet samarali ta'sir qilishi yoki kafolatlangan mana shu vaksinadagi immunitet qolishi o'rganib chiqilgan. Bu albatta Sog'liqni saqlash vaziri xususan farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligidan sertifikat olingandan so'nggina insonlarda foydalanish yoki bo'lmasam mana shu vaksinadan foydalanish uchun ruxsat berilgan, tavsiya berilgan vaksinalardir. Vaksinaning hech qaysi biri bir alohida yuqori ko'rsatkichga ega bo'lib, bugungi kunda ishlatilgan na Sputnik, na AstraZeneca, na o'zimizning O'zbekiston Xitoy hammualliflikda ishlab chiqarilgan vaksina bir-biridan kam yoki qolishadigan joyi yo'q. Bugungi kunda ishlatilgan vaksinaning aksariyat yoki asosiy qismi ZFUzvak 2001 vaksinasi ishlatildi. Raqamlarga aniq aytadigan bo'lsam, foydalanilgan vaksinaning 85% bu ZFUzvak 2001 vaksinasi, albatta 5% Sputnik V vaksinasi va 10% AstraZeneca vaksinasidan foydalangan.